Assalomu alaykum. Men Jizzax davlat pedagogika universiteti pedagogika, psixologiya va inklyuziv ta'lim fakulteti 4-kurs 519-22 guruh talabasi O'ktamova Zilola. Bugungi mavzuyimiz oilaviy tarbiya turlari va ularning psixologik pedagogik xususiyatlari bilan tanishib o'tamiz. Birinchi bo'lib 3 ta rejamiz bor, bular bilan tanishamiz. Tarbiya turlari: avtoritar oilaviy tarbiya, demokratik tarbiya, liberal, ruxsat beruvchi oilaviy tarbiya. Oilaviy tarbiya. Har bir shaxs shakllanayotganda birinchi bo'lib o'sha oiladan tarbiya oladi. Oilaviy tarbiya nima? Bola shaxsini shakllantirishda eng birlamchi va eng muhim ta'sirchan omil bo'lib, bu jarayon tug'ilgandan boshlab to umrining oxirigacha uzluksiz davom etadi. Zamonaviy pedagogikada tarbiya uslublarini, ya'ni tarbiya turlarini 3 ta yirik turga ajratadi: avtoritar, demokratik hamda liberal. Barchamizga ma'lumki, har bir oilada o'zining qonun-qoidalari va majburiyatlari bo'ladi. Biz zamonaviy pedagogikada shularni 3 ta guruhga bo'lib oldik. Bularning har biri ota-ona tomonidan qo'llanadigan nazorat darajasi, emotsional qo'llab-quvvatlashi, muloqot uslubi va munosabatga qarab farqlanadi. Birinchi o'rinda, oilada tarbiyalanayotgan bolaga ota-ona har doim namuna hisoblanadi. Birinchi tarbiya turimiz bu avtoritar oilaviy tarbiya hisoblanadi. Avtoritar tarbiya ota-ona yuqori talab qo'yadigan, lekin past emotsional qo'llab-quvvatlashga ega bo'lgan tarbiya turi. Avtoritar tarbiyada bolaning fikrlari umuman tinglanmaydi. Faqatgina ota-onaning istaklariga xos bo'lgan qonun-qoidalar yaratiladi va umuman bolaning fikri tinglanmay, savollariga javob berilmaydi. Asosiy psixologik belgilari: nazorat yuqori bo'ladi. Ota-ona bolaning har bir qadamini nazorat qiladi. Qoidalar nega degan izohsiz qo'yiladi. Ota-ona hukmron, bola esa bo'ysunuvchan bo'ladi. Jazolashning ustuvorligi: konstruktiv muloqot o'rniga tanbeh, shikoyat, baqirish qo'llanadi. Jismoniy jazolash ehtimoli yuqori bo'ladi. Muloqotning bir tomonlamaligi: ota-ona gapiradi, bola tinglaydi. Bolaning fikri, hissiyoti ahamiyatsiz deb baholanadi. Bola rivojiga ta'siri: ilmiy tadqiqotlar asosida bolaning o'sha tashqi intizomi kuchli bo'ladi, lekin ichki motivatsiyasi past bo'ladi. Qo'rquv, xavotir kuchayadi. Ijtimoiy moslashuv sustlashadi. Irodaviy sifatlar bir tomonlama rivojlanadi. Ba'zan tajovuzkor yoki ichiga tortilgan bo'lib ulg'ayadi. Qaror qabul qilishda mustaqillik bo'lmaydi. Bunday oilada tarbiyalanayotgan bolalarda o'ziga ishonchi past bo'ladi. Ijtimoiy muhitda kelajakda moslasha olmaydi. Har bir o'sha kasbni egallashda qiyinchiliklarga duch keladi. Mustaqil qaror qabul qilishga qiynaladi. Ijobiy tomoni esa intizom va tartib kuchli bo'ladi bunday bolalarda, lekin bu qisqa muddatga. Salbiy tomoni esa shaxs sifatida rivojlanish sekinlashadi. Ishonchsizlik shakllanadi. Ota-onaga qaratilgan yashirin norozilik paydo bo'ladi. Keyingisi bu demokratik tarbiya. Biz zamonaviy pedagogikada demokratik tarbiyani ideal, ya'ni har tomonlama samarali deb hisoblangan tarbiya turi deb olamiz. Bu tur talabchanlik va mehr-muhabbat uyg'unlashgan eng samarali deb hisoblangan tarbiya turi hisoblanadi. Psixologiya fanida eng optimal model deb e'tirof etilgan. Asosiy xususiyatlari esa muvozanatli nazorat, qoidalar aniq, tizimli, lekin izohlangan bo'ladi. Bola nima uchun deb savol berib so'ralganda ota-ona sabr bilan tushuntiradi. Boya avtoritar tarbiyada esa bola savol berganda ota-ona umuman uning fikrini eshitmaydi, savollariga javob bermas edi. Bu tarbiyada esa ota-ona sabr bilan tushuntiradi. Emotsional qo'llab-quvvatlash, mehr, e'tibor, rag'bat muntazam beriladi. Xato uchun qoralash emas, yo'l-yo'riq ko'rsatish qo'llaniladi. Ikki tomonlama muloqot. Ochiq ikki tomonlama muloqot bo'ladi. Ota-ona bola bilan erkin suhbatlashadi. Bolaning fikrini tinglaydi, qadrlaydi, e'tirof etiladi. Bolada o'z fikrini himoya qilish ko'nikmasi shakllanadi. Bola rivojiga ta'siri: o'ziga ishonchi yuqori bo'ladi.
mustaqil qaror qabul qilish ko'nikmasi rivojlanadi, emotsional barqarorlik shakllanadi, muloqot madaniyati rivojlanadi, ijtimoiy faol, liderlik sifati paydo bo'ladi, o'zini nazorat qilish qobiliyati kuchli bo'ladi. Ijobiy tomoni, bunday oilada sog'lom psixologik muhit yaratilgan bo'ladi. Uzoq muddatli ijobiy xulq. Salbiy tomoni deyarli bo'lmaydi, faqatgina ayrim hollarda maslahat va suhbat ko'pligi vaqt talab qilishi mumkin. Keyingi tarbiya turi bu liberal, ya'ni ruxsat beruvchi tarbiya hisoblanadi. Liberal tarbiya bo'sh nazorat, juda ko'p erkinlik va past talabchanlik bilan xarakterlanadi. Asosiy xususiyatlari: qoidalarni deyarli qo'llamaydi, bola o'z xohishicha harakat qiladi, bola hali kichkina tamoyil bilan ko'p vazifalar chetlab o'tiladi. Jazolashning yo'qligi: ota-ona keskinlikdan saqlanishga harakat qiladi. Talab qo'yish bolani ruhiyatiga zarar yetkazadi deb noto'g'ri fikrga borishadi. Haddan tashqari erkinlik, uy rejimi yo'q, uy vazifalari yoki majburiyatlar berilmaydi. Bola rivojiga ta'siri: o'zini nazorat qilish qiyinlashadi. Intizomsiz, tartibsiz xulq rivojlanadi. Mas'uliyat hissi sust bo'ladi. Qiyin vaziyatlarda mustaqil qaror qabul qilishda qiyinlashadi. Ijtimoiy me'yorlarga moslash sustlashadi. Ijobiy tomoni, bola ijodkor, dadil bo'lishi mumkin. Salbiy tomoni esa shaxsiy chegaralar bo'lmaydi, sabr, iroda, mas'uliyat yetishmaydi. Ijtimoiy hayotda qiyinchiliklar yuzaga keladi. Bugungi mavzuyimiz shundan iborat edi. Demak, biz xulosaga kelamizki, eng ideal, samarali tarbiya turi bu demokratik tarbiya turi hisoblanadi. Ya'ni bunda qonun-qoidalar bor va bolaning fikri tinglanadi. Ikki tomonlama muloqot yo'lga qo'yilgan bo'ladi. Bunday oilada tarbiyalanayotgan bolalar kelajakda samarali natijalarga erishishi va ijobiy xulq-atvorga ega bo'lishi aytib o'tilgan. Bugungi mavzuyimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.